bek qo'shildim aka. Aytdim, tortib kelarek. Ma'qul. Mening ismim Iksan. Men 11-ydim. Men 5-yilga chiqaman. Akam 16-ydi. Akam 9-yilga chiqdi. Dadamning bir kavxonasi bor. Kavpi bek o'xshaydi. Anamning bir do'koni bor. Anamiz bizga bek kuyimchan. Bek bizni suydi. Bizni anamizni, dadamizni suymaymiz. İksan? Mari buna bak, hiç bana yaptırıp çıkıp bulam. Dadizga do'konda bo'lganlik uchun bular ko'proq menda amra bo'ladi. Biz o do'kondan oylik kirimimiz 7000 ko'ydan oshadi. Menga menda uyg'oq qilib, menga yordam qilib, men suv qilib, men qo'ysak. Başlarına mola. Top maydonda ketdi. Men uyni supradiki. Gilamni qilib yumshoq, rahat yotadi. Bizdek. Bu öyle yumuşak desem küçük bo'lmaydi. Hayvanat degan mında çangıda tabiat nimsida yaşaydigan nima balam. Şuna bununla çangı qilib öy yasab bersak, texidin rahat uxlab. Şuna uchun şu çangıda öy yasak bulam deken bununla. Acep umaqken bu küçükaç vajun. Akamanda ne var ki? Şerma. Chiroyli bo'ldi. Mana miyada tuxum besib yotadi. Mening bu balalarım bek umaq, mehribon, ish uqidi. Dadis balalarning qiziqishi yoki yaxshi ko'rgan nimalarni biz cho'qim qo'llaymiz balalarning ishini. Tabu qasbet umaq.